Barchaga assalomu alaykum. Samarqand mashina bozoridamiz. Qiziqqanlarga dehqonlardan bir qator Gentralardan tanishtirib o'tib ketamiz. Videoga ham bitta-bitta layk bosib, kanalimizga ham obuna bo'lib qo'yaverasizlar. Layk bosish va obuna bo'lish mutlaqo bepul. 23 oqi bor ekan, o'rtoqlar, Gentra. Краска si qanday aka? Toza, краска lari toza. Ko'rinishlari. Qancha yurdi aka? 112 ming yurgan. 112 ming yurgan, gaz, benzin. Propan. Propan gazi ham bor. Tushunarli. Motorlarni ko'rsatib ketaylik. Mana, o'rtoqlar, motor holatini ko'rinishi. Hamma yog'i bor. ABS, propan gaz. Xo'p. Bismillah. Mana bu yerda ozgina qirilgan joyi bor ekan lekin. Mana bunaqa rul, Chevrolet magnitofon. Bo'ladi, yaxshi. Bagaji bu yoqdan ochilarmidi? Salon holati ham o'rtacha ekan. Qisqacha yurib beradi. Mana bunaqa kapsula. Gaz ballonchada. Mana bunaqa запаска. Narxi nechi pul aka buni? 11 800 deyapmiz. 11 800, kelishamiz, ha? 11 800. Nomeringizni aytib qo'ying aka. 94 822 72 15. O'rtoqlar, aloqaga chiqaverasizlar. Hech qanday muammo yo'q, xudo xohlasa. Yo'q aka, mashinada. Aha. Qayerdagi aka mashina? Oqdaryo. Oqdaryoniki. Samarqand, Oqdaryo. Bozoringiz bersin. Navbatdagisi 21 mexanik akalar. Ko'rinishi. Gazlari bilan. Заводской metana bu. ABSlik, hamma yog'i bor. Tushunarli. Краска si qanday aka? Orqa eshikda, karnizda. Karnizda пятно si bor. Balon holati ham yomon emas. Stang baloncha. 66 ming. 66 ming yuribdi, o'rtoqlar, bor yo'g'i mexanika. Zo'r. Orqasi ochiq ya. Zavod metan gazligi ishqibozlari bo'lsa. Dehqondan ekanda, o'rtoqlar, вообще bozorga tayyorlanmagan ham changlari bilan. Bular mana shunaqalardan ham olibdi. Narxi nechi pul aka buni? 9 ham deyapsiz aka, savdosi bor. 9500, kelishamiz. Bozor savdo qildimi aka? Ha, bozor so'rayapti. Qancha so'radi aka? Sir bo'lmasa. 8300, 8400 ga savdo bo'lyapti. 8 tepasiga chiqdi. Nomer aka? 88lik 186 186 28 20. 28 20 ga, do'stlar, aloqa chiqaverasizlar mana. Xo'p, безлюк avtomat bor ekan, o'rtoqlar, 23, краска toza deyishdi. Motor holatini ko'rinish. Benzinda ekan, do'stlar, mashina ABSlik. Qo'shimcha ventilatorlari bilan. Qancha yurgan dedingiz aka? 13 ming yurgan aka. 13 ming, a? 13 ming yuribdi, o'rtoqlar. Magnitofon, soatlari bor ekan, to'g'rimi? Soatlari. Tushunarli. Qancha qilib beramiz aka buni? Aka, naqdga bo'ladigan joyi 11 700 ga beraman. 11 700. Xayriga ozmoz o'tib bermaymizmi? Talashganing. Ha, yana bir irimiga biron narsa. Qaramaga. Nomeringiz aka? 93lik 93 080 080 21 99. 21 99. Yurgani zo'r ekanda, lekin aka bu. O'zimiz haydang, Samarqandni mashina aka. Ha, o'zingiz Samarqand ega. salondan olganmiz, shu Makaronkadan. Shu Samarqandda yurgan mashina. Uzoqda Shahardan chiqmagan, chiqmagan, shahardan uzoq chiqmagan, yo'q. Tushunarli. Zo'r aka. Bozoringiz bersin aka. To'g'ri, aloqaga chiqaverasizlar qiziqmasa. Mana. Layk ham bosib qo'yaverasizlar shu joyiga. Mana bu joyda ozgina chaqasi bor ekan. Hop, 2020 zavod gazligi bor ekan. Oq, orqada пятно si bor ekan bir qarish. Bular ABSlik, zavod gazlik, chiroyli. Zavod gazlik ekonomik ham bo'ladi deb eshitganmiz lekin. Orqada краска si bor dedi. Qancha yurgandi aka bu? 42 ming. 42 ming a bor yo'q. O'qiyim mana. 42 151 kilometr yuribdi. Motor ходовой qanday ekan? Yangi mashina. Чётко. Tushunarli. Motor ходовой lari zo'r. Mana gazi. Zapaskasi ham tushmagan ekan. Zavod gazligi shunaqa bo'ladi. Aka, qancha so'rayapsiz buni narxi? 9500 kelishamiz, a? Ozgina kelishadi. Kelishadigan joyi bor. Nomer aka? 54 50 kodi bilan 509 509 necha? 07 39. 07 39 ga do'stlar aloqaga chiqaverasizlar. Aka, bozoringiz bersin. Hop, navbatdagisi o'rtoqlar 20-yil 1,5 kuruk yuribdi o'rtoqlar, ya'ni 150 ming metan gazlari bilan. Tabiiylik hamma yog'i bor. Mayli. Uning holati. To'xtachi. Kraskasi nima degandik, shep? Bitta petnochasi. Petnochasi bor, ha? Tushunarli. Narxi 8500, 8500. savdosi bor. Savdosi. Nomeringiz aka? 94lik 94 533 533 76 57 76 57. Motor ходовой korobka qilingan. Ismim Bobur aka. Aha, kamchilik yo'q hech qanaqa. Yo'q aka. Bo'ldi aka. Bozoringiz bersin aka. Dollar qiziq bo'lsa aloqa chiqaverasizlar. Ha, gaz. Ah. Ustini ochishim kerak baribir. Men ochaman shuni. Zapaskasi, arpanchalari bilan takib. Ularni shunaqa dehqonchilik egalaridan. 18. 2018 avtomat. To'g'ri. ABS'lik, konditsionerlik. Bez gaz to'g'rimi aka bu? Benzinda. Benzinga gaz qo'yilmagan. Qancha yurgan? 90. 90 ming yurgan. Kraska? Ikkita petnochasi bor. Ikkita petnosi bor. Detallari o'ziniki, to'g'rimi? Oblisovka qo'ygan ekan oldiga, polni syomka qilingan ekan. Tomigacha ekanda shunda, to'g'rimi? Mers rol, Mers bar. Merslarcha boshqacha, mana bu yoqda bosasizlar, ochiladi. Mana bunaqa podstakanchalari bilan. Ajoyib pioner monitor, deflektor, hamma yog'i bor. Orqasi ham pisochniy. Zo'r. Bagaji ham og'ir. Bagaji ham shumka. Nechi pul aka narxi? 8,5 savdosi. 8500 savdosi bor. Nomer aka? 33lik 33. Aha, 327 327 27 27 37 bo'ladi aka. Ular qiziq bo'lsa aloqa chiqaverasizlar.